Mening yurtim telekanalda omon-omon dasturi davom etadi va biz sizga a'lo kayfiyat tilab qolamiz. Demak azizlar, biz mehmonxonadan joy egalladik. Bu bejiz emas, chunki navbatdagi mehmonlarimiz bilan suhbatni amalga oshiramiz. Juda ham qiziqarli va mazmunli suhbat bo'ladi. Shuning uchun ham bizdan olislashishga aslo oshiqmang, chunki biz o'sha dasturimiz boshida aytib o'tgan mehmonlarimizni suhbatga chorlamoqchimiz. Iste'dodli aktyor hamda rejissyor Sanjar Shodiyev va qolaversa ularning turmush o'rtoqlari Muhabbatxon Mehmonovani taklif etamiz. Birgalikda. Kutib olamiz. Marhamat. Ko'rganimizdan xursandmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz ham juda xursandmiz. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi erta tongdan? Yaxshi, Xudoga shukr. Biz yuqorida shu sizlarni tanishtirayotgan paytimiz bir narsaga e'tiborimizni qaratdik. Aynan o'sha Muhabbatxonning familiyalari Shodiyeva emas, Mehmonova. Odatda Sanjar aka bilamizki, o'sha yigitlarimiz uylanishdan oldin qizlarga shunday shart qo'yishadi. Familiyamga o'tasan deb. Bu endi menimcha sizda bunday holat kuzatilmagan shekilli. Institutda o'qiganmiz, familiyaga o'tsa, hujjatlar, Nihol mukofot sovrindori, hammasini to'g'rilab chiqish kerakda. Shuning uchun vaqtimiz bo'lmagan. O'zimga bilan bo'ldi. Bosh og'rig'i o'zim keladi. Bosh og'rig'i o'zimga keladi. Aslida mana erkak kishi sifatida biz yuqorida ham psixologlar bilan suhbatlashganimizda shu mavzuga to'xtalgandik. O'zi nima uchun yigitlar shu familiyamga o'tasan deya qaysir ma'noda shart qo'yishadi, Shahboz? Buning sababi o'sha hukmdorlik hissimi yoki bo'lmasam o'sha familiyani aynan ayol kishiga berilishi bu birinchi qadam deb hisoblashadimi? Balki shuni ham bo'lishi mumkin, lekin ertaga farzandlaringizga baribir ota tomonidan familiya beriladi-ku. Shunda bo'lganda ham familiya bir xil bo'lsin deyish yoki boshqa urf-odat, balki biz tushunmagan islomiy taraflari ham bo'lishi mumkin. Biz bilmaydigan hozir gapirib qo'yishimiz mumkin, lekin asosan familiyalar ko'pchilikda bo'lib, shu institutda o'qigan bo'lsa, bizda emas, juda ko'p o'ylanib o'chayotganman, familiya ikki xil. Sababi unda o'sha hujjatlar bilan bog'liq muammolardan bo'lgan muammolar bor, uni qaytadan tuzatib chiqish kerak edi uni. Lekin men shunday qizlarni taniyman, Yashnaxon. Ular hech yigitini gapiga yoki bo'lmasa turmush o'rtog'ini gapiga rad javobini bildirmasdan o'sha familiyaga o'tishga tayyor. Ular misol uchun deylik, Qo'chqorova shunaqa familiya bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam Boltayeva. Ular shartda shu erini shiringini yaxshigina. Yo'q, Qo'chqorova Boltayeva yomon familiya emas u. Lekin ayrim qizlar shunda uyalishadi qanaqadir. Men taniydigan qizlar bor. Mana shunaqa taniydiganlar. Juda ko'p qizlar taniysiz unda, to'g'rimi? Sezdirib qo'ydingiz, qarang. Bilinib qoldida, juda ko'p qizlar. O'zi men taniydigan qizlar orasida degandek gapirdingiz-da. Demak, uning ichida ko'p qiz bor-da, uning ichida. Hozir qo'yib bersangiz, bir efirning so'ngigacha familiya sanardingiz-da, hozir o'zingiz tanigan qizlarni. Bu borada Sanjar aka ham ustasi. Yo'q, mana. Familiyaga ahamiyat bermanglar. Yaxshi, bugungi kunda ijodingizda nima yangiliklar, har ikkalangizda ham? Kimnikida? Ikkalangizda ham. Ikkalamizda kelishib kelishib javob berishingiz mumkin. Ikkalamizda ham ijodimiz yaxshi, Xudo xolasa. Muhabbatni yangi qo'shiqlari, yangi kliplar, yaqinda shu Qora Atirgul degan klipimiz taqdimotlari. Yana yangi qo'shiq Xudo xolasa bir sizlarga ijro etamiz. Shu albomga tayyorgarlik, yangi konsertga konsert berganimizga ancha yil bo'ldi. Yil bo'lgan bo'lsa ham hali ekranlarda to'xtamasdan kelyapti-ku. Yangi konsert, ustiga yangi proyekt hozir surpriz degan proyektimiz bilan ikkalamiz bir ijod birgalikda qilyapmiz. Endi gapiring mana siz. Keling, mana shu surpriz deganingiz bizda savol uyg'otdi. Qanday loyiha o'zi? Qisqagina bilamiz, to'liq gapirishni xohlamaysiz, yangilik. Yo'q, surpriz loyihamiz ketyapti. Kanallarda. Efirimizni ko'rgan. Efirimizda ketyapti. Hozir mana 6-chi sonli ketdi. Surpriz 2021. U surpriz bilasiz, odamni kutilmaganda berilgan sovg'a har bitta surpriz hisoblanadi. Haligi bir filmda aytadi-ku, mahallada surpriz degan nima degan ma'lumcha surpriz. O'sha narsa, lekin Xudoga shukr ko'z tegmasin. Reyting darajasi ham ancha balandda hozirgi kunda ham. Talablar bo'larmiz ham juda ham ko'p. Ko'rsatuv. Keyin yaqinda chiqadigan o'sha yangi seriallarimiz, endi karantinni olib qo'ygan juda ko'p narsamiz bu hali ekran yuzini ko'rmagan. Ular ko'rsa biz karantinda ham uxlamaganmi bu bola muncha narsa qayerdan olgan deydi. Chunki haligi navbatini kutib turibdi ular. 50 seriya, restoran seriallari bundan tashqari Shurik Toshkentda filmim,
Ondan tashqari birikta olgan narsamiz, yana qancha qiyin qo'shig'imiz, ijod o'rnida bari to'xtamaydi o'zimiz uchun o'sha ijod bo'lib turibdi. Sanjar aka, boyagina o'sha familiya haqida gaplashdik. Umuman olganda ikki insonni hayoti haqida gaplashdik. Deylik, erkak kishi umuman olganda ayolini, umr yo'ldoshini, hamma orzu-havaslarini ro'yobga chiqarish shartmi? Yoki qo'llab-quvvatlash. Bu shart degan bo'lar. Qaysi ma'noda bu shartmi degani? Misol uchun deylik, ba'zi bir klip chiqarmoqchi bo'lyaptilar mana. O'sha qo'llab-quvvatlash shartmi? Ba'zi hollarda qizlar juda ham qaysarlik qiladi. Yo'q, men mana shu yo'nalishdan ketaman. Lekin mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan yo'nalish ham bo'lishi mumkin. Tushuntirmoqchi bo'lasiz, misol uchun, mana tushuntirmoqchi bo'lasiz, ajnoma qabul qilmasliklari mumkin. Men demoqchi bo'lganim, siz qancha qo'llasangiz, u begonaga emas, ayolingiz, ayolingizga qo'llayapsiz. Men misol uchun rejissor bo'lib kinoda o'ynatgan oramiz 8 yoshda. Menga yoqayotgan ba'zi hozirgi usul, o'sha temp deydimi? Meniki bilan bularniki orasida farq bor. 8 yosh kichkina mendan. Siz o'zingizga yoqayapti, masalan, chiroyli milliy qo'shiqlar, otajonim, onajonim degan ashula aytib chiqib qilaman desangiz, sizda bir to'rtta odam muxlissizman, juda yaxshi ko'radi onam, adam deydi-yu, hech kim sizni bir to'yga niyat qilib aytaman ham demaydi. Yoki bir joyga aytaman ham demaydi. Ma'lum uyimda qizlarim ham juda, uyimizda juriylar bor-da, farzand o'g'il qizlarimiz. Oliy hakamlar. O'shalar oyi, ada shunaqa shohating zamonaviy bugungi kunda. Erta sizni qo'shig'ingiz biz ham aytib yursak, to'g'ri kelsin deydi. Zamonga ham e'tibor berib turasiz. Kanallarga ham bo'linib qolganki, unaqa tempi past qo'shiqlar qaysi kanallarda, tempi zo'rlar bo'lsa kanallarda bo'lib qolgan. Shuning uchun zamon bilan hamnafas bo'lish yaxshida. Misol uchun zamon bilan hamnafaslik tushunmasa ko'p odam gapirib qo'yadi. Unaqa qilma, bunaqa qil, bunaqa qilma, bunaqa qilma. To'g'ri kelmaydi bizga, nima? Bitta narsani biling. Kiyinishimiz zamonaviy qilmoqchimiz, zamonaviy mashina minmoqchimiz, zamonaviy ovqatlarni ichmoqchimiz, zamonaviy sochlarimizni turmak qilamiz, hammasini qilmoqchimizda, buni ashula kelgandan keyin qani o'sha eski qo'shiqlarimiz buni qilmoqchimiz, nima deganingiz? Men hozir bolamga kelsa, mana bu zamonaviy o'sha attaslarni kiyib, mana shu bo'z ko'ylakchalarni kiyib, maktabga borman, kiyganman, toza bo'l desam, mal uchun kiyib borishi mumkin. Ota-onamni gapini qaytar. Maktabda eng pazor bo'lish bo'ladi. Boshqalarning ko'zi. Boshqalarni oldida eng bir sharoiti yo'q. Ya'ni ajralib qolgan. Ajralib qolgan, o'ksingan, men o'zimni aqlli dunyom deb bolamni bolalardan, zamondan ajratib, nogiron qilish niyatim bor. Demak, zamon bilan hamnafas yashash kerak deb hisoblaysiz. Hamma. Muhabbatxon, nima deb o'ylaysiz? Oilaning mustahkamligi va uning farovonligi ko'proq kimga bog'liq? Odatda ayollarga deyishadi, lekin qarz ikki qo'ldan chiqadi degan gap ham bor. Tushunishli bir-birini. Masalan, siz anaqangizni, masalan, sizda qiyinchilik anaqa bo'lib turganda turmush o'rtog'ingiz yoki ularda bo'lganda siz, endi baribir ko'proq ayol kishiga bog'liq. Chunki ko'p san'atkor ayollarimiz turmush emas, san'ati deb ketishganda, ko'proq ishlar. O'zimdan kelib chiqib ketaman. Menga birinchi o'rinda meni karyeram, birinchi o'rinda oilam. Ko'pchilik menga shunaqa savol berishganda aytamanda, ko'p baribir ayol kishiga bog'liq. Chunki ozgina sabr qiladigan joylari bor. Keyin sal erkak kishi kerak bo'lgan joy. Erkak kishi qanaqadir ayol kishi ojiz deymiz. Ko'proq erkaklarimiz xafa bo'lishmasin, ojiz emas. Qanaqadir ular tez anaqa qilishadi, tez tushib qolishadi. Ayollar sal shu payt sabr qilib, yaxshi maslahatlar bilan turmush o'rtog'ini qo'llab-quvvatlasa, demak oila mustahkam bo'ladi. Xo'p, yana bitta savolimiz shu o'rinda. Aynan o'sha ayollar deganingizda ayollar ko'pincha o'sha qandaydir tuyg'ularga kirib ketadi. Aynan muhabbat tuyg'usiga yoki bo'lmasam rashq, qizg'anish, hammasi. Yigitlarda yo'q bunday tuyg'u. Yo'q, ayol kishi ko'proq beriladi. To'g'rimi? Erkak kishida endi yonida bo'lsa unchalik rashq qilmaydi albatta, to'g'rimi? Rashqdan. Xo'p, mana shunaqa holatlar bo'lib turadimi sizda? Rashq qilish umuman gohida Sanjar aka, menga e'tiborsiz bo'lyapsiz qanaqadir degan holatlaringiz bor. To'g'risini aytamanmi? Anaqa qilmayman, mana ichingizda bir narsa bo'lsa, siqilib, anaqa qilib yurmayman, kuzataman, lekin
Кейн аны базы айоллаги оқшап, оқалардан пойла бюрадыңа, онда там юг. Агентлиги юг. Тоғры гапырама. Санжерге шынақа жынақа ма? Озлары гейтам. Кейн кимдір сұрыштырып, через-через, йоқ, ұрнақа йоқ манда. Одатты оши айолларымызды шы шыпқаланышы бұл орды. Коналарынан сұрлашан, декен тұрмыш орта оның озы білен гапләшіп отырмайды бұл маузыды. Санжерге білен біз қанақандыр достамызды. Бар бір кейін-кейін севге еркелді ұнчамасу, айолларды севге қолар екен. Еркелді қанақандыр дост болсыз үлеге яқшы екен. Сізге әмші, дос бұғаныз орқалы ұлы білән көйніге өлтөмсіз ұшансы ашыр ол. Машығыды бітті Латифа есімі үшіп кетті, Латифасы боларды әлі кеп. Расшы қотым бұғаны, жүр расшы. Харкен кесі кимлерінің дей тоз олап, хидлап күріп, нәсе қылып, соштап бұғын сарық сошта қызмын өліпсін, үйәлің, үйәлің. Gittasın ki, bugün kızı sosyal kızımın yapısına da topu bunlar sakalım. Bugün muhallak yürüp diyorsa, yerden cona deyip gitti. Bugün işte uyuyun teyke, işi teyde, kestimini geçip, yakışlap kokup, eşimlerini hem kokup toz alıp uyuyakıp diyor. Otursa, kotun uyuyakta toz alıptı, saçı yok, bir yok. İşte şuna kadar, ölün ye, kunuz gelip gelip, kel kotalaya kaldı. Uşetken bir de fikir tuttu da, kel mi? Raşçı kotun, halkan akası gibi. Raşçı kotun bu meydu. Bu bilen mi demokçısınız? Bekar den bekar mı? Bitti daftarlarının orkasına Rası yazıp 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 koyup dili Raşkıl manı, raşkıl, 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 raşkıl. Demek ki onaka yazıyız dedim. Yok raşkıl durma anı. Demek ki raşk sizi ilhamlandıradı. Ne işine? Siz de öyle raşkı mekulu sorumaya koysam Acablanız da iyi. Ya ne gezer? Ne kızlan mı yaptı? Ne bu de bu mu yaptı? Cancal turşu turasına. Güzeyem raşçı masınız. Oylaşım. Ama köpçülge soru bir zaman da. Ne çil bul desin en iyilege? 10 yıl buldu. Yok ki. Buramat uğraşasam. Ma uğraşmakam. Sükşmakam. Demek ola birge yaşamak. Yaşamaydı. Ola demek birge yaşamak. Birge yaşayan odam. Ola 10 yıl uğraşmasından bir birge karab. Бұлақ бөліші мүмкін мәсе. Біләміз ке, көпінші образларыңыз, әнжереке комик образлар. Сізді көріш білен инсанлар қазір қандайдыр бір қызық маузы олып чықылады ба, маз зақып табасым қыламыз дейм. Әлбатты, әлбатты. Қарашады, енді ұшы қамаге табасым ұлашып үрген инсанны одатты атрофтегілер, мұхлислер, екі күзатушылар дайыма ұшы кәйфетті Қайсыр манады ұнытып қойшады, адды инсанлигімізді, өке бізді қам? Лекен артысам, біләсім, одамдай гәпті. Тоғы, гәпемес, айна одаммасу, лекен одамдай гәп. Устаздан сұрады, артыс одаммасым, десем, йоқ, қана қал одаммасым. Одам көл, десем, йоқ, одам запаркта маймыны тамаша қалады, айырды, филді. Одамны одам тамаша қалады, одаммасым. Илахты бір нәрсе берілген мүшіне дейді. Сөзі көп айтама, артысам одамды әкеп. Оды, анығын бұл жүгі болсам, тұла одам, үші де біт артысам үріпті дейді. Қақпынты артысы одаммасты. Мана шындай қалатыларды ұшы, сізді қам кәйфият болмай қалсы, екі мұмын иджат қылгенгіз келмасы, екі бір ұшы атрофтегілер бір қаны бітті қызық рағы Латифа, екі сонгілерден айты берейін, бір маза қыр күләйлік деседі, лекен сізді қақшы йоқ. Nima qilasiz, qanday chiqadi? Boshqacha Latif aytaman dedim. Yig'latadigan emas. Yig'latadigan emas, o'sha Latifdan u ko'chalar turlar bo'ladi-ku. Ya Yaponiyada agar sen qonunni qarang, agar sen kiyingan kiyiming bilan, tabassuming bilan, muomalang bilan o'zingni o'tirgan odamdan o'shani zabt etib ola olmasang, unga hech qachon savol bermaging, yaxshi javob olmaysan degan. Qarang, chiroyli gap. Kiyinishing bilan تابستمیم بله، معاملهایم بله، اونو زبط اتام میشه، اونی کانکا سوال بیاریم یه چیز آبوم میشه. اول انسان دکیه ریده پنداست، تابستم هر بر صخره هر طورش که مال کان ده حالت بولارسیس، مشیر بولاردیم. خزر نظر کلمسه گر بدنیا ده بر آرکیس، حتی اشک بازاریه بلین دلال بولار مس. آدم‌لر نی کندورش که جدا قیم مشکل اش، الله میخوین سیلاب. بیرب کویمش زوریمش والدستی کلیب کلیب تکان بورس اجپ مس کلدروشیک آتاستان یکان بورس اجپ مس اولادلره اجدادلره اسکیاس چوت کندر بدنیا آنیش دن کلیب کلیب کیت کندر انسانلرنه دردن آلب بیگم که بیورده لیکن اونی یورگنه یالگس خدا بلد دیگه دیم شرایطی رو بازمونی اندوای مسرالر سنجارگی سوالر مزن زیرکتر کویم دیدیم امید دامز این دقیقه ده بزده خسیگی نه تنفس رکلامان برگی کورامز اوندن سون یه نقای دامز مرخوات
Mening yurtim telekanalda Omonomon dasturi davom etadi va biz suhbatimizni davom ettirish imkoniyatiga egamiz. Yana bir bor xush kelibsiz. Eslatib o'tamiz, mehmonlarimiz Sanjar Shodiyev hamda Muhabbat Mehmonova. Xush kelibsizlar. Suhbatimizni davom ettiramiz. O'qish damlarini bir eslasak. Qanday bo'lgan? Nimalar bilan? Juda zo'r bo'lgan. O'qiganmiz, xo'p. O'sha studentlik, o'sha talabalik oltin davr deydi. O'shanaqa paytlar bo'lganmi? Qaysi oltin davr bo'lganda? Paytlar oltin ham bo'lmagan o'zi. Shotoxona bilan rassomlar bilan birga bo'lganmiz. Bitinsda o'qiganmiz. O'zi turmush qurishimizga ham Guli degan singlim, hozir Qo'qonda o'sha turmushga chiqqan, shu Qudoyxon muzeyda ishlaydi, jurnalistikada o'qigan. Ikkalasi dugona. Tanishingiz sababchi bo'lgan. Ha, bitta xonada yashashadi. Man kiyimimizni olib kelib beramiz, yuvib ber, singlim, singlim deb. Singlim bizdan oldin bitirib ketib qoldi. Keyin ko'ylaklarni kim yuvdirsa olib kelmasam, buni oldiga olib keldim. Singlim o'zi yo'q, yuvib bering singlim deb. Eng qizig'i, buni xonasiga chiroyli qizlarni olib kelib, men masal o'rgatishim kerak deb o'tirardim, chiqib qolaysizdan chiqib turing deb. Ana bo'lmasam nega unday qilgansiz? Hayotni qarangda, u paytda shunaqa bo'lgan. Singil xonasi bo'lgan-ku endi. O'sha paytda singil sifatida qaralgan. Singil sifatida qaralgan. Singil ham bo'lgan. Keyinchalik qachon uyg'ongan keyin? Keyin buni bir Murod Rajab bulog'ida domlasi estradada o'qigan. Atishlikni qilishgan ekan. Institutdan. Man Murod aka bilan yaxshi edim. Sanjar aka shunaqa dedi, atishlikni qilyapti desa, to'g'ri bo'ldi Murod aka, atishlikni qilmaysan, saralashma, saralashma. Murod aka qanaqa qaralashma bu? U atishlikni qilib bo'lmaydi. Shunday shunday desam, nima bu? Nima deyishdi bilan bog'lab topishsa, kelinis bo'ladi. Lekin u yerda muhabbat hech qanaqa yo'q degan narsa yo'q. Kelinis bo'ladi dedim. Yo'q edi. A fotqamiz bo'lgan edi. Ana bo'lmasa. Yaqinda to'y bo'lsa dedim. Shuni aytmabsan-da dedi. Kiyachlarni to'xtatdi, lekin ertalab institutda bizni institutda shunaqa edi, aql xuddi bir hamma bir-biriga aka-uka, singil, rassomlar ham institutdan bir-birimizni hammamiz taniganmiz. Ana ustimizda ko'ylaklarni bilganmiz, kimniki o'ylarini kimniki yurganini ham. Eng qizig'i qancha qarz borligini ham. O'shanda shunday institutdan chiqib, bir soatdan ichiga men Murod aka bilan ikkalamiz gaplashganmiz. Bir soatdan keyin butun institut bilganda uni. Uni men ham bilmaganman. Hamma bizga o'ray bo'lsin. Bunda qaradi, o'sha kuni o'zidan xuddi bir Murod akani fotihalardi ekandek. Muhabbat uyg'ondi. Muhabbat uyg'onib. Qiziq voqea judayam ko'p bo'lgan. Biz ikki kun oldin ham shunaqa voqealarni eslab gapirib o'tdik. Zo'r paytlar bo'lgan. Baxtiyor Sultonov degan ustoz san'atkor bu. Konsertlarga olib chiqardi ikkalamiz. Facebookda ham yozib qo'ydilar, sizlarni baxtligiga man deb. Ikkalamiz konsertga boramiz, qaytib piyoda gaplashib kelgan paytda gaplashib kelaverib, oxiri nimadir bo'ldi qarasam. Masha yonimda yurgan ekan u. Xonalarga kirib yuribman deydi. O'zi odatda insonlar baxtini olisdan qidirishadi, lekin shundoqini yonginasida bo'ladi. Yonimda yurgan ekan-da. Lekin unaqa to'g'ri yil sevishib yurib, unaqa narsa bo'lmagan bizda. Bizda faqat hurmat va o'yalardim, ha, qochib ketardim. Men uncha insta ajsnenie bo'lishimga ham sabab men juda ham tortinchoq qiz bo'lganman. San'atga aloqasi yo'q deb yozib berishgan. Anaqa rollarga kam chiqardim, qo'shiq yaxshi aytardim, vokal darslarga kirardim. Faqat lekin Ma'mur aka Umarov degan birinchi kurs rahbarimiz bo'lganlar, o'sha domla faqat sani kelajaging bor, grantga kirganman. Sen zo'r bo'lasan, men bilaman, baribir zo'r bo'lasan deb faqat meni anaqa podishka qilardilar. Ular bizadan chiqib ketdilar, keyin haqiqiy aktyorlar kirib, menga aytdilar, "Yo, 4-chi kursda sen sahnaga chiqmayapsan, uje uyalib" san'atga aloqasi yo'q deb yozib berdilar. Shu bilan keyin endi chiqaman deb shu bilan birinchi chiqqanda mustaqillik maydoniga qo'shiq aytib chiqdim. Yo'q, oqladim ishonchi. Yuqorida aytdingizki, shu biroz tortinchoq edim. Lekin san'at olamida bu o'zini oqlamaydi. Mana o'zingiz ham guvohi bo'ldingiz. Bugungi kunda qay darajada moslashib ketasiz? Men tortinchoqlikni yengib o'tdingiz. Ko'p bormayman. Men bilishadi. Ko'p o'zim qanaqadir yaqin joylar bo'lsa, Sanjar aka ko'p ruxsat ham bermaydilar. O'zlari bilan bo'lsa qanaqadir boraman. Ko'proq bolalar bilan, farzand tarbiyasi bilan menga shu qulay. Shunaqa. Sanjar aka, o'tgan safar dasturimiz kelganingizda o'sha bir film haqida Shurikning Shurik Toshkentda. Shurik Toshkentda. O'sha filmni tasvirga olyapman, suratga olish jarayonlari bo'lyapti degan edingiz va u premyera bo'ldimi yo'q? Yo'q, u film tugagan. Endi tugagandan keyin bilasizlar, sizlar eshitdinglarmi yo'q, karantin bo'ldi-da.
Lekin o'sha paytda ijod qildingiz. Lekin hozir kunda ham tayyorda, kinom tayyor turibdi, lekin kinoteatrlarga hali tomoshabin o'rgangani ham yo'q, tomoshabin kirgani ham yo'q. Men u filmni YouTube'ga qo'yib qaysi bir turda odamni gapiga ishonib pul topaman deya olmayman. Normalni juda ham bir xayr ko'proq xarajat bo'lgan. Uni YouTube'dan pul topish u hech kim unga anaqa bermaydi, kafolat bermaydi, YouTube'dan pul topaman deb. Men buncha xarajatimni hozir kinoteatrlarga o'zingizlar kirgan bo'lsanglar, odamlar bosib bor, odamlar oyog'i o'rganib yana qaytib shu kasallikdan keyin to'lib, endi konsertlarimiz ham endi ishga tushishni boshladi mana. Bo'lsa bir 10-chi konsert bo'lishi mumkin. Endi tushayotgan payt bo'lsa, hali zalga o'ralmasdan turib, men kinomni qo'yib, yoki kinom yaxshi ketdi, yomon ketdi, unaqa bo'lishni xohlamayman. Chunki uning xarajat bo'lgan. O'zini oqlash kerak. Bu ish bo'lsa, oqlasin. Tomoshabinlar sekin qaytyapti-yu. Endi tushundik, bu kasal ketmaydi, biz bilan birga yashaydi u. Endi hamma narsa ko'niki bo'ldik, dunyo ko'niki bo'ldi. O'sha narsani bilib, yana o'sha o'yin kurgilar, kinozallarga boraylik, yangi kinolar chiqibdi. Oldin bitta kino chiqsa, 1-3 kunda butun O'zbekiston bilardi. Ana kino ko'rdingmi, tushdingmi, zo'r ekan, yaxshi ekan, yomon ekan deb. Xuddi o'shanday bir sal kelib, tez kunlarda balki chetda bo'lishi kerak, premyera ham. Kavkazdami, Rossiyada bo'lishi kerak deb planlayapti yuraman. Demak, u yerda bizda ham, bizda ham, bizda ham da. Birinchi premyera faqat u yerda. O'sha yerda maqsad. Albatta nomini o'zidan kelib chiqqan holda ham shunaqa xulosaga kelish mumkin. Keling bir qiziqarli savol beramiz. Bunga shuni bering, shuni qachon kutib turing. Javob berishingiz kerak. Demak, men boshlayman. Biz Muhabbat opa haqida aytamiz. 3ta ta'rif aytamiz. Bittasini tanlashingiz kerak bo'ladi. Muhabbat opa, ya'ni yaxshi xonanda, yaxshi ona, yaxshi kelin. Qaysi biri? Yaxshi ona? Yaxshi ona. Xonanda onada. Juda ham yaxshi. Endi xuddi shu savolni Muhabbatxonga ham beramiz. Sanjar aka, yaxshi aktyor, rejissyor, yaxshi aka, yaxshi ota, Sanjar aka, yaxshi o'g'il. Yaxshi o'g'il. Yaxshi o'g'il. Demak, mana shunisi layk ko'proq bo'lsa. Yaxshi o'g'il bo'lsin. Nega bunday ta'rif berdingiz hozir? Chunki yuqoridagilarning barchasi ham to'g'ri aslida har ikkalangiz haqidagi, lekin aynan bitta variantni tanladingiz. Keling, shuni izohlasak. Yaxshi ota, yaxshi u nima deydi, hamma tomondan ham eng balli yuqorisi yaxshi o'g'il bo'lishdi. Ota-onani oldidagi burchingizni, farzingizni bajarsangiz, kelajagingiz yaxshi bo'laveradi. O'shaning uchun poy devorni mustahkam qilish uchun ularni rozi qilsalar, buyog'i biziki yaxshi bo'lib ketaveradi-da. Ota-onalarning duosini olib, ha, ota-onaning duosini olib. Va Sanjar aka, shunga amal qiladilar bular. Bizda bor shu narsa de. Kattalarni hurmat qilish, ular bilan maslahatlashib ish bajarish. Sanjar aka esa yaxshi ona deganga like bosdilar-a. Keling, shunga izoh bering. Yaxshi ona deganda, misol uchun birinchi savolim san'at olamida voqimachilik bo'ladi. Institutdan keyin kimdir ertaga uni qilishim kerak, buni qilishim kerak. Birinchidan qancha gaplar boshqa deb oilani tanlab ko'pchilik ajrashib ketganlar ham ko'pda, san'at tanlab oilaviy turmush qurib ajrashib ketganlar ham ko'p. Shuncha yillar davomida yo'q, senga kerak emas, uyda o'tir desam o'tirgan. Bunday talablar ham bo'lgan demak. Hech qachon chiqib yerga ishlatmaganman. Bu uyda odam zerikadi, uyda o'tirsa ishlamasa ham. O'shancha etaplardan o'tgan, mani sho'xliklarimga chidagan. Man misol uchun bizani o'zbek farzandlari onaga yaqinda otadan ko'ra. Otaga aytmoqchi bo'lgan gapni ham cheriz ona aytishga harakat qiladi. Man yo'qligimda ham otang kelsa aytib beraman, otang unday qilaman, otang unday dedi, bunday deb. Yo'q paytingizda ham sizni otani ta'riflab, o'sha bor qilib turadigan onada. Ona bo'ladi. Shuning uchun yaxshi ona deyman farzandlarim uchun. Ba'zan haq bo'lib gapiraman, ba'zan nohaq. San'atkorsizda ko'chadan kimdandir noto'g'ri bir energiya olib qo'ysangiz ham janjalingiz kelib uyga to'kasiz. Ko'chaga to'ksangiz kimningdir obro'si to'kiladi. Uyga to'kasizda, uyingizda shuncha siz dardingizni yana ko'tarib turish yaxshi ona qilib ishdi. Boshqa bilmadim. To'ppa to'g'ri. Meni onam ham shu gapni aytadilar. Aynan dadangning kaliti, qulf kaliti menda. Men orqali pul ham ola olasan, men orqali ishlaring ham hal bo'ladi deydilar. To'g'ri fikr, a? Ayol kishi yaxshi qiz bo'lib faqat ota-onaga qarashi ham, u ham to'g'ri emas, deb men o'ylayman. Men ota-onamga ham aytganman.
oddiy, normalniy nima deydi? Naqa boy oilani farzandi bo'lmaganman, oddiygina. Men o'ylaganman, onamga aytganman, balki ishlab katta bir san'atkor bo'lib oilamni ko'tararman, ukalarimni. Desam yo'q, qizim, agar san yaxshi farzand, yaxshi qiz bo'laman, ota-onam yuzini yorug' qilaman desang, birinchi o'rinda institut bitirding mana, endi turmushga chiqasan. O'sha oilada yaxshi kelin degan nom olsang, yaxshi farzandni dunyoga keltirib, o'sha oila bilan qo'shaqar baxtli bo'lsang, o'shanda biz uchun yuzimizni yorug' qilgan bo'lasan, bizni baxtli qilgan bo'lasan deganlar. Barcha ota-onaning orzusi, istagi. Shuning uchun san'atni birinchi o'ringa, kasbni birinchi o'ringa qo'ymadim deb. Oilani birinchi o'ringa qo'ydim. Lekin baribir bugungi kunda o'sha san'at olamiga baribir o'sha qaytdingiz va ijod qilib kelmoqchisiz. Endi 3 ta bolam bor-da, oldin qo'rqardim. Nimalarga ishonib ketaverasiz deb. 3 ta bolam qayerga ketadi? Bu sohaga kirib kelayotgan yoshlarga qanaqa tavsiya berasiz? Umuman olganda hozirgi kunda o'sha O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutida o'qiyotgan aktyor bo'laman deb yurganlar ko'p, lekin bitirganidan so'ng boshqa sohani tanlab ketishga majbur bo'ladi. Men endi aytaman, hozirki savolingizga, hozir bitirayotgan yoshlarga juda ham keng darajada imkoniyatlar ochilgan. Sababi kino festival yaqinda bo'ldi, juda ham ko'p shart-sharoitlar. Keyin bolalarimizni chet ellarga o'qishga jo'natilyapti. Rossiya bilan Vigikda filial ochildi bizda. Moskvada o'qishga, ya'ni chet ellarga o'qishda bugun sharoit katta. Agar shu sharoitdan foydalanib yoshlar ko'tarilib olsa, bu jahon yuzini ko'radi kino, o'sha jahon yuzida ketadi. Lekin men o'zimdan kelib aytdim, men bu shaxsiy o'zimdan hayotimni o'tgan taqdirni aytdim men. Bu o'zbek kinosida nafaqatgina hamma kino aktyor degan ma'noda aytmadim. Kimdir oyligi teatrda ishlagan, teatrdan oylik olib kino bilan birga o'tib ketgan. Kimdir kinodan o'sha paytda kirib tushunmasa-da juda bir boyib ketib o'zini bo'lib ketgan odamdir. Biz o'ylaymiz, hayot meniki, men o'zimni deymiz, aslida biz hayotnikimizda. Karta chizib qo'yilgan, uni otini taqdir deydi. Nechiga kiramiz, qayerga boramiz, qanday bo'ladi? Bu taqdirimga yozilgan narsa shu ekan. Men lekin nolamadim, yuzim tanitdim dedim, lekin men o'zim ochiqcha aytib qo'yganim. Mendan keyingi aktyor, men qator o'sha aktyorlarni 100% deysizga, 99 emas, 100% deya olaman. Ko'pchilik shu taqdirda o'tdi. Chunki qahramon paydo bo'lish uchun mo'jiza bo'lishi kerak edi. Odamlar mo'jizaga ishonmaydi. Mo'jiza nima? Birinchi televizor paydo bo'lganda Charlie Chaplin taniganmiz. Birinchi televizor paydo bo'lganda. Undan keyin videolar paydo bo'lganda Bruce Lee ko'rib katta bo'ldik. Biz bir DVD aktyorimiz. Bizning paytimizga DVD degan narsa chiqdi. Hammaning qo'lida DVD bor edi. Disk bilan. O'sha disk ham yo'qolib ketdi. DVDni ham ko'chada qo'yib qo'yishardi. Bu ham ta mo'jiza. Video ham mo'jiza, televizor ham mo'jiza. Hozir mana mo'jiza bizning paytimizda yana bitta mo'jiza telefon paydo bo'ldi. Telefondan qahramonlar paydo bo'lib ketdi. Bitta mo'jizami? TikTok ham, u ham ta mo'jiza, qahramon TikToker. Mo'jiza paydo bo'laveradi. Qahramon yaralish uchun mo'jiza paydo bo'lishi kerak. Vaqt paydo bo'lishi kerak. O'shunaqa davr paydo bo'lishi kerak. Mo'jiza bo'lmasa bo'lmaydi u. Mana hozir aytaman, mana TikTok ham, telefon ham to'xtaydi, yana nimadir chiqadi, uni ham qahramonlar paydo bo'ladi. O'ziga yarasha. O'ziga yarasha. Xo'p, juda ham mazmunli suhbat bo'ldi. Sizni studiyamizda ko'rganimizdan xursandmiz. Ko'pchilik o'sha muxlislaringiz siz bilmagan ma'lumotlarni aynan siz to'g'ringizda o'sha bilmagan ma'lumotlarni bilib olishdi. Bugun boya mana suhbatimiz boshida ham aytdingiz, premyera tarzi qandaydir taronani taqdim etamiz deysiz. Qo'shiq, yangi duet qo'shig'ida premyera tarzida ijro etamiz xolisinglar. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas. Buni biz ham, tomoshabinlar ham intiq bo'lib kutishmoqda. Sizlarni sahnamizga chorlaymiz. Goodbye, bye bye bye. Who's my life?
Sog'inga man seni dema kutbay Aylantiray butun dunyoni Xohlasang Amerika yoki Dubai Bye-bye O'zim aylamay Keragim o'zingga yuragim beray Jonimda bo'lma yoningda man Paydo bo'lay ha paydo bo'lay Amerika O'zbekiston Kutaman hamon Amerika, Uzbekistan, Washington, Registon, New York'ta yurar yorun, Samarkand'da kutaman hamon sizda Sanjar Shodiyev hamda Muhabbat Mehmonova bo'ldilar. O'z tashakkurimizni so'raymiz. Birgalikda xayrlashish fursatlari yetib kelmoqda Sanjar aka. Muxlislarimiz bilan birgalikda xayrlashsak, nima deysiz? Bo'l. Qarshi bo'lmaysiz? Yurtdoshlarimizga, umuman muxlislaringizga tilaklaringiz, niyatlaringiz bo'lsa, bemalol yo'llashingiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, yurtimiz ahli, barcha-barchalarga deymizki, yurtimiz ahli mana yaqin kunlarda, tez kunlarda kirib kelyapti, yangi yillar kirib kelyapti. Hamma taraddudda, hamma yugurishda yil oxiri sarhisob bo'layotgan paytda agar mabodo ulgura olmagan ishlaringiz bo'lsa ko'ngilga qo'ymang. Xudo xolasa hammasi Allohdan mo'jiza yaratilib, hammasi bitsin doim. Xonadoningizdan fayz baraka hech qachon aramasin. Yil yakunlanyapti, bu yildan xafa emasmiz Xudo xolasa. Kelayotgan yil ham hammaga quvonch, omad, fursatdan foydalanib, kelayotgan yillar bilan yaxshi kunlar bilan chin yurakdan tabriklayman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammaga sog'lik, tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik, omad, baxt. Albatta, sizlarga ham ijodiy parvozlar tilab qolamiz. Mazmunli suhbat uchun, ajoyib taroni uchun tashakkur izhor etamiz. Alloh kayfiyat uchun esa alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz. Azizlar, aytishadiki, vaqt oliy hakam. Buni juda ham yaxshi bilamiz. Yo'qotilgan vaqt hech qachon qaytmaydi. Lekin uni mazmunli onlarga to'ldirish va uni go'zal onlar bilan boyitish faqatgina o'zimizga bog'liq. Shunday ekan, bu ishni uddalashingizga biz ishonamiz. Albatta, mana shunday alohida kayfiyat bilan kuningizni davom ettiring. Albatta, yuzingiz kulish Yuragingiz urushdan hech qachon to'xtamang. Sizga baxt va omadlar tilab qolamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda esa fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Yana omon-omon kunlarda, bag'ri butunligida ko'rishguncha, omon bo'ling.